Mən ismim Normamatova Nilufar, Azbek Otabeyni oysi bo'laman. Shahardagi top 10 talida turadigan deyarli hamma maktablarni o'rganib chiqqanman. Menga yoqqan tomonlari o'sha Bekzod Jalilovni o'sha birinchi bolaga motivatsiya beradi-da, o'sha yo'nalishni ko'rsatadi, motivatsiya beradi va o'qi deydi. Bolani ichki o'ziga bo'lgan ishonchini oshirib berishadi. Faqat bolani aytganini qilishimiz kerak, ota-onasi bizga pul to'lab qo'ygan degan maqsad emas. Hammasi tarbiyaviy jihatdan muomala qilishadi bolalarga. Matematika bo'yicha, ingliz tili bo'yicha bilimlari juda ham oshdi. Bekzod Jalilovga ishonganimiz uchun, men faqat o'sha odamga ishonganimiz uchun berganmiz, to'g'risida. O'qituvchilar alohida vaqt sarflamaydi, ularga alohida tutorlar tashkil qilingan. Ular o'zlari shug'ullanib bu muammolarni o'zaro hal qilib olishadi. Aynan maktab tizimida ustozlari orasida erkak kishi bo'lgani juda ham yaxshi. Eng yaxshi investitsiya o'zi ta'limga tikilgan investitsiya hisoblanadi. O'zimni o'g'limda qanaqadir o'zgarish yaxshi tomonlarni ko'rganim uchun bemalol tavsiya qila olaman Target maktabini. Assalomu alaykum. Men ismim Normamatova Nilufar, Target maktabida o'qiydigan Azbek Otabeyni oysi bo'laman. 2 yilcha oldin dekabr oyida Amerikaga o'qishga ketish bo'yicha Bekzod Jalilov treninglari bo'lgandi. Sergeli filialida adashmasam, o'shanga qizim olib borgan edim. Qizim o'sha payt 10-sinfda o'qirdi. Keyin o'shanda aytdilar, xudo xolasa Shohin Tohir tomonida o'sha maktab ochamiz, yana bitta filial ochamiz deyshgani uchun bizga yaqinroq. Keyin qiziqib ko'rganman. O'g'lim o'zini maktabida sinfda 40 talab bola bo'lib o'qish sifati pasayib ketgani uchun bizi hujayimlar bilan kelishib, xususiy maktabga berishga qaror qilgandik o'tgan yili yoz oylarida. Men shu shahardagi top 10 talida turadigan deyarli hamma maktablarni o'rganib chiqqanman. Bu payt hali Target maktabi qurilish jarayonida edi. Ko'p maktablarga borganimda ko'rib chiqqanimda asosiy vazifa o'sha bolaga bilim beramiz, to'g'ri mahal ovqat, hamma sharoit VIP darajada shakllangan. Lekin men o'zim uchun o'zim ham pedagogikani bitirganman, ishlaganman vaqtida. Menga yoqqan tomonlari o'sha Bekzod Jalilovni o'sha birinchi bolaga motivatsiya beradi-da, o'sha yo'nalishni ko'rsatadi, motivatsiya beradi va o'qi deydi. Ko'p maktablarda bu narsa yo'q. Faqat o'sha ma'lum sistemaga tushgan, o'sha bo'yicha o'qiladi bo'ldi. Bularda o'sha bolani ichki o'ziga bo'lgan ishonchini oshirib berishadi. O'sha narsa juda ham muhim deb hisoblayman bola uchun. Shuning uchun biz targetni tanlaganmiz. Juda ham yaxshi o'zgarishlar bo'ldi. Boshida 1 hafta 10 kuncha qo'nib ketishi vaqt bo'ldi. Baribir biz qo'yib berdik o'sha narsaga, lekin ustozlariga rahmat. Butun jamoaga rahmat, faqat ustozlar emas, masalan, ahranniklardan tortib oshpazlargacha, registrator qizlargacha hammasiga rahmat aytamiz. Sababi hammasi bolalarga faqat bolalarni aytganini qilishimiz kerak, ota-onasi bizga pul to'lab qo'ygan degan maqsad emas. Hammasi tarbiyaviy jihatdan muomala qilishadi bolalarga. O'zini ma'lum chegarasi bor demoqchimanda. O'shaning uchun ham yoqadi. Maktabga kelganda o'zbek tilida deyarli gaplasha olmasdi. Rus sinfida o'qigan. Shuning uchun biz o'zbek maktabi, o'zbek sinfini qidirganmiz. Bu yoqqa kelganimizda bizga ham taklif qilishgan, rus sinfi bor, xohlasangiz o'zbek sinfi bor. Yo, biz o'zbek sinfini tanlaganmiz. To'g'ri, boshida qiynalgan, sababi rus tilida sinfidan lotin alifbosiga o'tib, o'sha jarayonda o'zi qiyin bo'lgan. Ustozi Dilraboga rahmat aytaman, sabr bilan rosa o'rgatdi. Uzog'i bilan 2 oy deganda deyarli hamma ko'rsatishligi javob beradigan bola bo'ldi. Hozir o'zbekcha bemalol gaplashadi. O'sha 2 oyda ichida o'zi o'zbekcha gaplashib ketdi. Sabab o'rtoqlari hammasi o'zbekcha gaplashgandan keyin buni ham til boyligi oshib ketdi-da. Hozir faqat o'zbekcha gaplashadi va bundan juda ham xursandmiz. Bu faqat bir tomoni. Ikkinchi tomonda matematika bo'yicha, ingliz tili bo'yicha bilimlari juda ham oshdi. Hozir men uyda borganda ham masalan matematikadan dars qilsa, boshqa qilsa ko'rib o'tiraman. I o'zini masalan tengdoshlari qanaqa yechyapti misollarni ularni ko'raman. Bularda baribir juda ham oldinroq ketadi. O'sha ta'lim standarti boshqacharoq bo'lgani uchun, chuqurroq o'tilgani uchun yaxshiroq yechib berishadi bular. Baribir qiyinroq misollarni o'zi mana hozir 3-sinf bitirib 4-sinfga o'tdi, lekin
Bersangiz qiyinroq misollarni bemalol yechib beradi. O'zini yoshiga nisbatan bo'lgan demoqchiman. Lekin yana yoqqan tomoni arab tili darslari borligi. Men arab tili domlalar bilan ham gaplashganman. Bosh faqat arab tilini o'zi o'tilmaydi. Bu yerda o'sha ota-onaga bo'lgan hurmat, odob-axloq qoidalari, jamiyatda qanaqa bo'lish kerak odam, o'sha narsalarni o'tib, keyin arab tili o'tiladi. Ham karate tugaragiga berganmiz. Qo'shimcha ravishda ustozlar juda ham qattiq qo'l, hurmat qilaman. Qamit akani rahmat. Ularga ham kattakon o'g'lim ancha baquvvat qilib berdilar, tarbiyalab berdilar. Tarbiyalab deganda qanaqasiga? Baribir nima deydi? Bizani hozir bolalarimiz, hozirgi kunda mana shu nimadagi o'qiyotgan bolalarimiz VIP sharoitda yashashadi. Deyarli ularda nimagadir intilish nimasi kuchi kamroq bo'ladi. O'shani bera oladigan maktab deb o'ylayman. Sababi hamma sharoiti bor bolanidan ichida motivatsiyasini oshirish uchun ko'p nima boshqa maktablarda masalan bilmayman qanaqa qilib oshirishadi u narsani boshqa qiladi lekin biz Begzod Jalilovga ishonganimiz uchun men faqat o'sha odamga ishonganimiz uchun berganmiz to'g'risida. Xudo xohlasa o'g'limiz 11 sinfgacha mana shu yerda o'qiydi. 11 sinfda ham bitirish nimasi rejamizda bor. Hech qanaqa boshqa maktabga yoki nimaga olish niyatimiz yo'q. Qaytinga men tezroq kutaman, bolam tezroq katta bo'lsa-da, hozir mana yuqori sinflarni men kuzatib o'tiraman. Biz karate darslari soat 7 da tugaydi kechki payt. O'shanda kelganimda hali ham yuqori sinf bolalari yo'hovlida, yo'faydi yoki qattadir dars qilib, o'sha speaking domlalari bilan yoki matematika domlalari bilan dars qilib yoki o'zaro nimalardir qilib dars qilib o'tirganini ko'raman. Soat 7, bir xil payt 8 da tugagan paytlari bo'lgan darslarimiz. O'shanda ham ko'rib xursand bo'lganman. Tezroq o'g'lim ham meni tezroq katta bo'lsa-da, tezroq o'sha darajaga erishsa deb doimiy o'sha Telegram kanallarini kuzatib boraman. Hali 10 sinfni bitirgan, bitirmagan bolalar 6.5, 7, 8 gacha IELTS'dan o'tayotgani bu juda ham quvonchlidi. Sababi men o'zim qizimni ham masalan 2 yil davomida o'sha ingliz tili kurslariga berganman, alohida kurslarga berganimizda. Lekin o'sha narsani maktabda o'zidan o'rgangani u boshqacha baribir. Sifati boshqacha bo'ladi deb o'ylayman. I maktabni o'sha chet el universitetlariga tayyorlashi juda ham yaxshi. Baribir bola musofirchilikni ko'rish kerak, o'zga dunyoni ko'rish kerak. Unda ko'proq orzular bo'ladi, rejalar bo'ladi. Kichkina-kichkina orzular emas, katta-katta orzular bo'ladi. Katta-katta orzu qilgan odamlar ko'proq odamlarga nima deydi, nafa tegadi-da, ko'proq odamlarga foydasi tegadigan, yaxshilik qiladigan odam bu yetishadi deb o'ylayman. Tutorlik tizimini xabarim bor. Masalan, sinfda darslar bo'yicha qanaqadir muammo bo'lsa, o'sha sinfda o'zini o'qituvchilari hal qilishadi. Lekin bolani tarbiyasi yoki nimadir boshqa muammolar chiqsa, o'sha o'qituvchilar alohida vaqt sarflamaydi. Ularga alohida tutorlar tashkil qilingan. Ular o'zlari shug'ullanib, bu muammolarni o'zlari hal qilib olishadi. Yana bu targetni bitta plus tomonlaridan bittasi, bu maktabda erkak o'qituvchilarni ko'pligi ko'proq tashkil qiladi. Sababi hozir davlat maktablarida deyarli erkak ustozlarimiz yo'q desa ham bo'ladi. Bitta-ikkita qolmagan bo'lsa, har birta maktabda bu maktabda o'sha tomoni ham yaxshi. Baribir mani o'g'lim o'g'il bola, o'g'il bolaga erkak kishini tarbiyasi muhim deb hisoblayman. Ayol kishining ham o'zini o'rni bor, lekin aynan maktab tizimida ustozlari orasida erkak kishi bo'lgani juda ham yaxshi. Target consulting bo'yicha ham ma'lumotim bor, borganmiz ham. Sebzorda joylashgan adashmasam. Qizimni Amerikaga yuborish bo'yicha borganimizda yaxshi ma'lumotlar berishgan, bizga yoqqan, lekin ozgina kechikib qolganimiz uchun keyingi yilga topshirishga qaror qilganmiz. Yaxshi narsani bemalol taklif qila olasiz. Bu ham ta'lim bo'yicha bo'lgani uchun ham albatta men ko'pchilikka aytib yuraman. Bu qanaqadir reklama yoki qanaqadir bir chegirmalar, boshqa narsa uchun emas. Men o'sha o'zimni o'g'limda qanaqadir o'zgarish yaxshi tomonlarni ko'rganim uchun ham bemalol tavsiya qila olaman.
Target maktabim. Yana bir yilga shartnoma tuzdik. Xo'jayinimlar o'zim tibbiyot sohasida bo'lganim uchun bizga 10% chegirma qilib berishdi. Bu juda ham quvonarli holat. Har bir sohada ishlaydiganlar uchun ham 10% chegirmasi bor ekan. Eng yaxshi investitsiya o'zi ta'limga tikilgan investitsiya hisoblanadi. Sababi bolalarimizga biz hamma sharoitni zo'r qilib yaratib berishimiz shart emas. Ularga to'g'ri tarbiya va bilim bersek, ularga o'sha motivatsiyasini bersek, ular orzular qilishni o'rgatsak, bolalarni o'zi shunga intilib, o'sha olgan bilimlaridan ko'pchilikka yordami tegadi deb o'ylayman. Target International School. Improve your self-value.